Zambar, zambarka zarar. Men pampalab otib otib tovuqlar beryapti. To'g'ri. Men ham ro'za tutsammi debman. Ro'za tutsam nima? Ro'za tutgan odam bitta mol so'yadi. Tovuq so'yadi. Bitta anavga beradi, keyin ro'za tutadi. Bular bir nimani bilgan ham ro'za tutadi. Bitta kalmani bilmaydi, o'zini kalmani qayerdan desa musofirman, musulmon. Sen qayerdan sen o'zbekmansan desa, alhamdulillah musulmonman deydi. So'rasada bilmaydi. Sen o'zbekmisan? Ya sening dining nima deydi? Dining nima sening? Meningmi? Ha, dining. Ha? Diningni ham bilmaysanmi? Qo'ymay qo'yib. Sizchi? Men senga savol beryapman. Ochgan tag'ib olgan. Karta o'ynaymizmi? Bu karta emas, sigaretki bu. Pini. Ichida kartami? Qarab qarab. Shunda mana g'ijimlama biladi.